Matiz Best. Xo'p, oq rang, yumshoq baloni bor. Bir dona konditsioner yo'q. Bo'ldi. Rul gidravlika. Eshiklar knopka. Linoleum poliki bor. Endi bu mehmon shundan расход tashladan, agar yo'q bo'lsa shu narsa. Shu bor narsani aytib o'tib ketmasak bo'lmaydi-da. 10L. Zang buni hali kosmetik bo'libdi bellang. Endi dizeliga. Shu kosmetikdan shu. 2010 yurgancha dedingiz? Toza. 140 ming haqiqiy yurgan. Benzinda. Ava. Necha? Metan ham bor. Metan ham bor. Gaz ham bor ichida. Краска si 100% toza mashina. Ava. Краска bo'ladigan bo'lsa, tan narxi 36 million so'm. Краска chiqadigan bo'lsa, 10 million so'm pul qaytib beraman. Пробег i qaytalangan bo'lsa, yana 10 million so'm qaytib beraman. Краска deb endi siz hozir shu gapingizni ushlaydi-da. Masalan, bir qarish пятно munchalik bo'lsam. Yo'q. Yo'q ham. Bir qarish ham yo'q mashinada. Bir qarish ham yo'q. Ava. Lekin mana o'zingiz Колёса lar ham ishlanmagan kerak. Endi o'zingiz diskdan tashqari, to'g'rimi? Bundan tashqari. Краска deb aytmadilar. To'g'risi. Telefon nomeringiz. 94 112 16 22. Bahasi 36 million so'm. Shu kun 12 gacha saqlagan bo'lsa,